Assalomu alaykum, hurmatli bog'bonlar, dehqonlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Ilgaridan bizni kuzatib kelayotgan obunachilarimizga ma'lumki, biz asosan uzumchilikka doir bo'lgan o'zimiz bilgan narsalarni siz aziz dehqonlarga ulashib borishlikda harakat qilib kelyapmiz va obunachilarimiz talabiga ko'ra nafaqat uzumchilik, balki boshqa bog'dorchilik, ya'ni olma bo'ladimi, gilos bo'ladimi, mana shunga doir masalalar bo'yicha ham video kontentlar chiqarib kelishimizni so'rashganligi uchun biz mutaxassislar yordamida sizlarga boshqa sohalarni ham yoritib berishlikka harakat qilyapmiz va shu o'rinda o'zimga savol berib ko'rdimki, ya'ni sen o'zingga ma'lum bo'lmagan sohani kimgadir o'rgatishlik orqali kimgadir noto'g'ri informatsiya berib qo'yyapsan degan savol va ushbu savolga javob o'laroq men 20 yillik tajribaga ega, kuchli agro bilim sohasi egasi Shuhrat Abrorovdan onlayn kurs, ya'ni darsligiga yozildim. Agar siz o'zingizda keng bog'ingiz bo'lsa, undan unumli foydalanish uchun avvalo to'g'ri texnologiya tanlab bilishlik kerak. Bog'da yaxshi agronom bilan maslahatlashib ish olib borishlik kerak. Agar siz o'zingizni bog'ingizga o'zingiz agronomlik qilmoqchi bo'lsangiz yoki YouTube tarmog'ida yoki Instagram sahifalarida agro kontent yaratmoqchi bo'lsangiz, ushbu kursga yoziling. To'liq ma'lumotni hozirgi videodan keyin ko'rishingiz mumkin. Olma qurti, bakterial kuyish, nokshirasi va gullarni to'kilib qolishi mevali bog'langizda uchrayaptimi? Bog'ingiz bo'lsa-da, necha yildan beri tayinli hosil ololmayapsizmi? Bog'laringizda ekish, kesish, shakl berish va o'g'itlash ishlarini bajaryapsiz, lekin yaxshi natijaga erisha olmayapsizmi? Assalomu alaykum. Ismim Shuhrat Abrorov. Xalqaro bog'dorchilik bo'yicha 20 yillik tajribaga egaman. Dunyoning 5 ta qit'asida 25 ga yaqin davlatda bog'dorchilik ilmlarini o'rganib kelyapman va hozirgacha bu sayohatlarni davom ettirib, yangi ilm bilan O'zbekistonga olib kelishdi. O'z hissamni qo'shib kelyapman va hozirgi kunga kelib MDH davlatlarining 6 tasida 10 ming ga yaqin fermerlarni treningimda o'qitganman. Bundan tashqari 1000 gektarga yaqin O'zbekiston bo'ylab va O'rta Osiyo bo'ylab 1000 gektarga yaqin bog'larda konsultatsiya bilan shug'ullanamiz va bir necha ming tonna mevani yetishtirishiga sababchi bo'lyapmiz. Hozirgi kunda O'zbekistonda sifatli mevasiga butun dunyoda eksport bozorlarida juda ham talab katta. Buni masalan gilos misolida, Janubiy Koreya, Xitoyni misol keltirish mumkin va boshqa daniyli mevalarimizda boshqa yaqin sharq, masalan Arab davlatlarini ham misol qilib keltirish mumkin va shu sohani rivojlantirish uchun bizdagi agronomlarni, bog'bonlarni, umuman shu sohaga qiziquvchi, meva yetishtirishga qiziquvchilarni barchalarini bilim va tajribalarini oshirish o'ta muhim masala hisoblanadi. Chunki bog'lardagi juda ham ko'p kamchiliklarni hosildorlikni oshirishga asosan agronomlarda va agronom konsultantlarda hissasi juda ham katta bo'ladi. Yaqinda ko'pchilikda xabari bor, respublika miqyosida va qo'shni davlatlar bilan birgalikda kesish challenge'ini o'tkazdik mevali daraxtlarga qishki kesishni qanday amalga oshirish bo'yicha va juda ham ko'p bitta muammolar borligini bittagina o'sha oddiy challenge'imiz juda ham ochib berdi va bunday muammolarni yechishda albatta maktab roli juda ham katta bo'ladi va xalqaro mutaxassislarda va chet ellik mutaxassislarda ham maktabga jalb qilinishi, men o'ylayman, sohadagi ilmda O'zbekistonga butun O'rta Osiyoga ko'proq kirib kelishini va bizdagi insonlarda ham masalan o'zini joyida, o'zini bog'ida turgan holatda videolar orqali, darslar orqali, to'g'ridan to'g'ri savol-javoblar orqali juda ham ko'p bilim olishga katta imkoniyatlar yaratib beramiz. Demak, O'zbekistondagi mevachilikni rivojlantirishga katta hissa qo'shadigan agronomlarni o'qituvchi onlayn maktabni 2023 yil iyun oyida boshlaganmiz. Birinchi mavsum mana 9 oydan beri davom etyapti. Har oyda 2 martadan darslarni olib boryapman. Bu ikkinchi mavsumni, agronom maktabining ikkinchi mavsumini ochiq deb e'lon qilamiz va qiziquvchilarni barchani taklif qilamiz o'qishga va bu maktabda juda ham ko'p yangiliklar sizlarni kutyapti. Demak, agronomlar maktabining ikkinchi mavsumida bizning ustozimiz, xursandchilik bilan buni e'lon qilaman, Fabian Martel dars berishga o'z roziligini bildirdi. Darslarimiz mart oyidan boshlanadi. Bir oyda ikkita darsdan kamida 4 marta, 4 ta darsgacha bo'ladi. Sababi eng ko'p bog'larda uchraydigan eng ko'p muhim masalalarda biz mart, aprel, may, iyun oyida ko'proq darslar bilan yoritib beradigan bo'lsak, shu yilda o'zidanoq biz bog'larga katta ta'sirlarni o'tkazishimiz mumkin.
Ve biz taklif qiladigan yani xizmatlar şu bo'ladi ki, bu yerda mavzularimiz juda ham keng bo'ladi. Asosan eng ko'p uchraydigan biz o'sha o'simliklar himoya qilish, eng ko'p o'sha mart oyida buni o'tishni reja qilyapmiz. O'g'itlash, sug'orish bo'yicha juda ham ko'p muammolarimiz var. Bularning yechimi bo'yicha ham darslar reja qilyapmiz va turli tuman yangi mavzularimiz ham bor va derslerde yarımını Fabian Martel alıp boradı, yarımını men alıp boraman. Demek ki oyga 2ta yoki 4ta bo'ladigan bo'lsa, bu o'zaro birgalikda alıp boramiz. Fabian Martel derslerini tarjimon sifatida ve tushuntirish sifatida men o'zim qatnashaman. Nasib qilsa ve hammani bu narsada aktiv qatnashishni so'rab qolamiz.